O'yin boshlanishida beshta rasm ko'rsataman, shuni topishinglar kerak bo'ladi. Birinchisi. Emomali Rahmon. Rahmon. Qaysi Tojikiston davlat? prezidenti. Tojikiston. To'g'ri. Ikkinchisi. Fransiyani prezidenti. Emmanuel Makron. Emmanuel Makron. To'g'ri. Uchinchisi. Abdulla Aripov. Kim o'qiydi? Yo'q. Said Ahmad. Ha. Muhammad Yusuf. To'g'ri. Voy. Davron Fayziyev. To'g'ri. Suvda yashovchi qaysi hayvon yuragi bir daqiqada atigi bir marta uradi? Tosh. Kit. To'g'ri. Qaysi davlatda nol raqami hech qachon ishlatilmagan? Rim. To'g'ri. Italiya. Injil afsonasi tufayli qaysi raqam omadsiz hisoblanadi? 7. 13. To'g'ri. Zo'r bilarkansiz. Qaysi hayvon och qolganda egasiga yolvorib yig'lagandek ovoz chiqaradi? It. Mushuk. Mushuk. To'g'ri. Xo'p, savollarimiz tugadi. Rahmat kattakon. G'olibimiz siz ekansiz. Sizga obuna bo'laman.